Kadir kechasi qachon? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Qadr kechasini qachon ekanligini aytaman deb chiqqanlarida ikki insonda janjallashib turganligini ko'rdilar. Shu yerda ularni isloh qildilar, unga vaqt ketdi. Mana shu yerda u zot Qadr kechasi qachon ekanligini unutdilar. Qadr kechasi qachon ekanligini unutdilar. Aslida bunda ham bir hikmat bor, Alloh taolaning hikmati bor. Bu kechani sir tutilganligida ham Alloh taolaning hikmati bor. Shundan keyin payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, "İltemisuha fil ashril awaxir min Ramazon." Endi Qadr kechasini Ramazonning oxirgi 10 kunligidan qidiringlar deb aytdilar. Oxirgi 10 kunligidan. Nima uchun buni hikmati, buni sir tutilganligining hikmati shunda ekanki, Ramazon oyida insonlar ana shu oxirgi 10 kunligida ko'proq ibodat qilib, tavba tazarru bilan Allohdan duo qilib so'rab, bandalarini izhor qilib, ojiz ekanliklarini izhor qilib ibodat qiladigan bo'lsa, inshaalloh mana shu Qadr kechasini birini topadi. Va yana bir boshqa hadisda aytadilarki, "Taharra laylatul qadri fil witri min al-ashri al-awaxir min Ramazon." Qadr kechasini Ramazonning oxirgi 10 kunligini tog' kechalaridan izlanglar deb Payg'ambar alayhisalom aytadilar. Ya'ni o'sha 21-chi, 23-chi, 25-chi, 27-chi kunlaridan. Ulamolar ham Qadr kechasini 27-chi kunda ekanligini Qur'onda ham ishoralar bor deb aytadilar. Ya'ni o'sha Qadr surasining tafsirida aytishadiki, Qadr surasida Laylatul Qadr so'zi 3 marotaba ishlatildi. O'zi arab tili fasohatida bunday holatda zamir, ya'ni olmosh ishlatilishi kerak edi, lekin Qur'oni Karim biz bilgan har qanday nisbiy qonuniyatlardan ustun turadi. Shu narsani ulamolar bilgan holatda aytishadiki, Laylatul Qadr so'zi o'zi 9 harfdan iborat. Qadr surasida 3 marotaba zikr qilindi. 3 x 9 buning jamlanmasi yig'indisi 27 bo'ladi. Mana shunda Qadr kechasi 27-chi kunda ekanligiga ishora bor deb aytishadi. Va yana boshqasida esa o'sha Qadr surasida 30 ta lafzdan iborat. Mana shu 30 ta kalimaning 27-inchisi hiya degan kalima, ha? Salamun hiya hatta matla'il fajrdagi hiya. Bu ham olmosh, ya'ni u degan olmosh bu o'sha Qadr kechasiga qaytadi. Mana shundan ham bu 27-chi kecha 26-chidan 27-chiga o'tar kechasi Qadr kechasi ekanligiga yengilgina ishora bor deb ulamolarimiz aytishadi.